Siz yakında Osiyo Halkara Üniversitesi'ni magistratura bozkuçunu tügatıp magistrlik diplomge ege buldiyiz. Mana şu talim jarayolları ve gelecekteki özizni rejeleriyiz haqida, şu magistrlik diplomunu kanda işletmokçisiz şu haqidagi fikringizni bilmokçiydik. Avvalambor assalomu alaykum. Davlatimiz rahbari tomonidan juda xursand bo'ladigan tomoni bu davlat universitetlardan tashqari xususiy universitetlarga ham ruxsat berganlari bu bizlar uchun juda keng imkoniyatlarni olib keldi. Ya'ni birinchi navbatda o'quv jarayonida raqobat muhitini yaratdi. Ya'ni bu ta'lim sifatini yaxshilanishiga olib keldi. Men o'zim guvohi bo'lganini aytadigan bo'lsam, Osiyo universitetida haqiqatan magistratura yo'nalishiga o'zim xohlab topshirdim. Chunki xususiy ta'riflarda eshitganimda juda ham sifatli darslar tashkil qilinganligi, zamon talablariga javob berayotganligi darajasida o'zim guvohi bo'ldim. Ana shu dars jarayonlarida ham ishtirok etganimizda, hatto o'sha IT usullarida qo'llanilib darslarni tashkil qilinganligi, to'g'risini aytsam, endi biz ham ish jarayonini davom ettirdik, ham o'qish jarayonida to'g'ri qiynalmadik. Bu ham shu zamonaviy dars tashkil qilinganligini dalolat bersa bo'ladi. Yoki bo'lmasam, yana aytish mumkinki, Osiyo universitetida imtihon, bitiruv malakaviy imtihon jarayonlari ham hatto to'g'risini aytsam, chet davlatda bo'lgan qarindoshlarim ham kuzatishgan, bu YouTube'lar orqali to'g'ridan-to'g'ri efirlarga translyatsiya orqali ketdi. Ya'ni bu narsa ham bizani shu O'zbekiston hududida, ya'ni shu jahon miqyosida qanchalik ta'lim sifatiga e'tibor berilayotganini namoyondasi desak bo'ladi. Bu diplom, to'g'risini aytsam, men uchun bir yana bir yuqori pog'onaga chiqishga sababchi ham bo'ldi. To'g'risini aytish kerak bu narsani. PhD yo'nalishida o'qishimni davom ettirib, bu diplom orqali iqtisod fanlari doktori darajasiga ko'tarilmoqchiman. Magistrlik jarayonida o'zimni mahorat markazimizda dissertatsiya ishini olib bordik. Tajriba sinov ishlarida bu yerda o'sha o'qituvchilar bilan juda ko'p jarayonlarni amalga oshirdik. Bundan tashqari o'sha magistrlik himoyasida shaffoflik darajasi juda yuqori bo'ldi. Yana bizni o'sha YouTube'larda ulangan naqamiz haddan tashqari bizada ilhom berdi. Hozirgi kunda magistrlik diplomini oldik. Bizda hozirgi kunda o'sha magistrlik diplomim o'zimni soham bo'yicha yanada bir pog'ona o'sishga yordam berdi. Ya'ni biz o'qituvchilik jarayonini yo'lga qo'ydik. Shu vaqtga qadar bo'limlarda juda ko'p ishlab keldim shu kunga qadar. Ana bugundan esa markazimiz direktori bizlarni o'qituvchilik lavozimiga tavsiya etdilar. Kuni kecha o'sha MyGov.uz'dan o'zimni diplomimni ko'rib, u yerdan o'zim unaqa yuklab oldim. Bu jarayon juda yaxshi yo'lga qo'yilgan. Osiyo Xalqaro universiteti to'g'risida fikrlarimiz juda ijobiy, chunki u yerda malakali professor olimlar dars o'tishadi. Shu jumlada bizga olimlardan dars bergan Qori Yog'diyev, Zufar Oxunjonov hamda olim Temur Hasanovichlar magistrlarga to'liq bilimlarni berib kelishdi. Biz ularga bergan bilimlardan juda minnatdormiz va sharoitlar juda yaxshi yaratilgan. Magistrlar uchun va ularni ilmiy ishlar olib borish uchun ham sharoitlar yaratib berilgan. Taassurotlar, ya'ni ilmiy ishlarda va ularning himoyasida bo'lgan taassurotlar shundan iboratki, barcha qilingan himoyalar qilingan ishlar onlayn tarzida hammaga namoyish qilindi va u yerda professor olimlar tomonidan takliflar berildi va o'sha takliflardan to'g'ri xulosa chiqarib olgan taqdirda kelajakda Xudo xohlasa biz ham o'sha ilmiy ishlar yo'nalishi bo'yicha ishlarni olib borishga niyat qilganmiz. Magistrlik diplomingizni ish faoliyatingizda qo'llayapsizmi? Magistrlik diplom ish faoliyatimizda qo'llab kelyapmiz. Chunki bu endi boshlandi, Xudo xohlasa bundan keyin qo'llab boramiz nasib etsa. Osiyo Xalqaro universiteti tomonidan taqdirlashi iyul oyining oxirlarida bo'lib o'tgan bo'lsa, biz himoyadan keyin ancha o'tgandan keyin o'zimizda o'sha diplomlarimizni interaktiv portallar tomonidan chiqarganini ko'rib oldik va o'zimizga yuklab oldik. Bu shundan dalolat beradiki, Osiyo Xalqaro universiteti respublikada juda ham o'z nufuziga ega bo'lgan universitet va hech qanaqa uning bitiruvchilari kelajakda Xudo xohlasa respublikaning turli sohalarida o'z ishlarini olib borishi mumkin.
ta'lim jarayonini aytadigan bo'lsak, ta'lim jarayoni juda ham qulay sharoit yaratilgan edi. Rahbariyatlarga katta rahmat. Bizaga katta o'qituvchilar, dotsentlar bizaga dars o'tdilar. Juda ham ajoyib qulay bizaga shart-sharoitlar yaratildi. Hamma kerakli bilimlarga ega bo'ldik. Amaliyotimiz ham juda ham ajoyib o'tdi. Bizaga qulay yaratildi, qulaylik yaratildi ko'p joylarda. Chunki hamma ishxonasida amaliyotini o'tdi. O'sha ishxonada bo'lganligi juda ham bizaga qulay bo'ldi. Amaliyot ham yaxshi o'tib, topshirdik amaliyotimizni. Yaqinda bizaga diplom himoyasi bo'lib o'tdi va diplom bizaga taqdim etdilar. Diplom berish tadbiri ham juda ham chiroyli va juda qulay o'tdi. Ajoyib tadbir bo'lib o'tdi. Rahbariyatga ham katta rahmat. Ilmiy faoliyatimni yana davom ettirmoqchiman. Hujjatlarimni Osiyo xalqaro universitetiga ham topshirdim va qabul qilindi. Doktorantura o'sha yo'nalishida yana o'z mavzuyimni ham davom ettirmoqchiman. Diplom ma'lumotlarimiz MyGov.uz portalida yuklatilgan. Bemalol portalga kirib, qiziqsangiz bo'ladi. Magistrlik davrimizda bizda nima o'quv jarayoni juda yaxshi tashkil qilingan edi. Bizda dars o'tgan professor o'qituvchilar juda darslarni mukammal qilib, hozirgi zamonaviy texnologiyalar bilan ulab darslarni yaxshi tashkil etishga, hatto himoya kunimizda ham, himoya desa dissertatsiya ishimizni himoya qilgan kunimizda ham onlayn translyatsiyalar qilib, o'zimiz kuzatib turib, oldindan tayyorlanib savollarga, lekin o'sha kunda ham hayajon bo'ldi, lekin juda yaxshi tashkillashtirilgan edi. Magistrlik diplomim bilan keyingi yillarda ilmiy ishimni davom ettirib, PhD doktoranturada o'qimoqchiman.